Bugungi obzorimizda bizlarda yana dominant kafeda yangilik jostki mujiklar uchun jostki ovqat bo'ladi. Besh forma kurtuk funksiyasi. Dominantning kurtugini ko'rik dedi, qanday u podzakasi qanday. Mana shu podzakasi ko'rishlaringiz mumkin. Bu yerda ovqat qayerda tarif beradigan bo'lsak, to'g'ridan-to'g'ri. Bu yerda to'liq laxim go'sht ko'rib tursa, suyak yo'q. 1 kilo so'm go'sht bor. O'lchanib turgan. Bu yerda keyin sur qazi ishlatilgan oddiy qazilardan farqi. Kommentda o'tirib, baho solishtirib, kalkulyator o'ratan bolalarga aytatan bo'lsak, qazi bazadan surishtirgan klass 350 ming so'mdan. Bu yerda 1 kilo urilgan. Xo'p, ichidan u borligini tushundik. Chadan bu yeb bilamiz jo'rlar bilan kesak. Endi hozir buni ko'rib tursizlar. No azimma holatida 6 odamga normalniy. Potom 2 kilo go'sht tiniq bor bu yerda. Ot go'shida endi aslında hozir 1 kilo so'm laxim go'sht. Короче, buning yana bir xususiyati, sizlar bu yerda go'shtga pul to'laysizlar. Buning narxini kelatan bo'lsa 550 ming so'm zakazga pishadi. Misol, buni 10 odam bo'lib kelib yeytan bo'lsangiz, двойной xamir etib beriladi. Bunga sizga lishniy pul olinmaydi. Ya'ni bu yerda siz kelib turib, o'zingizning do'stlaringiz bilan quri go'shtini pul to'laysiz va xamirni siz xalagan odam soniga qarab ko'paytirib beradilar. Misol uchun 6 odam, 7 odam, 8, 9, 10 odam bo'lib kelsangiz ham go'sht mana shu tartibda bo'ladi, xamiri ko'proq etib beriladi. 10 odam bo'lib keling, 6 odam bo'lib keling, qarin perchob chiqib ketar menimcha. Baqasam dim qulay narxda aytib qo'yilgan. 550 ming so'm. Bo'latan narsa men уже tayyor bo'linib turibdi, mana ko'rishingiz mumkin. Xamirga joy yo'qda уже bu. Bu yerda siz ko'rib turganingiz bu porsiyamiz 0.7, ya'ni целый porsiya emas. Siz zakaz etsangiz, xamiri bundan ko'proq bo'ladi. Videoda akkuratliroq chiqishi uchun biz 0.7 etib xamirni taxlab qo'yganmiz. Qancha vaqtda pishadi bu? 3 soat vaqt ketadi. Buni 5-6 soat eldan zakaz etib qo'yib. Paton sababi bizlarda hamma ovqat va zakaz tayyorlanadi. Jalla tayyorlanib tamam ya. Mana shu sur qazam, mana shu ovqat bilan birgalikda mana shu sho'rvasida 3 soat qaynaydi. Shuning uchun eng yaxshi variant do'stingiz bilan keling, 5 chora, 6 chora olib keling. Buning jag'ini chiqaring, ag'a, o'zingiz bilasizmi? Nishti buyudi biza o'rgatmishdamiz. Nishti buyudi o'zingiz bilasiz. Buning jag'ini chiqarib kerak, tamam, boshqa yo'lim yo'q. Har doimgi gap, jostki ovqatlar, haqiqiy mushqi erkakcha ovqatlarning bari dominant kafeda bo'ladi. 5 soat, 6 soat hirhiretib go'shtini qaynatasan buni, undan so'ng urasan. Buning kayfi boshqacha. Buni bilgan biladi. Nima deymiz? Har doimgi gap, har doimgi gap. Dominant. Har qashqinda go'sht, har tomchisida lazzat. Jostki ovqatlar uchun dominant kafega kelaverasiz do'stim.